Dale Carnegie. Odamlarda qisqa fursatda rag'bat uyg'otish to'g'risida. Men Nyu-Yorkning 8-avenyusidagi 33-ko'cha burchagidagi aloqa bo'limida buyurtma xatini yuborish uchun navbat kutib turgan edim. Shu sohada ishlaydigan xodimning o'z ishidan bezori jon bo'lganini sezib qoldim. To'g'ri-da, yillar davomida xat jildlarni tarozida tortib ko'rish, markalar tarqatish, qaytimini berish, kvitantsiyalar yozib berish kabi bir xilda takrorlanib turadigan ishlar odamni haddan ziyod zeriktirib yuboradi. Men o'z-o'zimga shunday dedim. Mana shu yigitga yaxshi ko'rinishga bir urinib ko'rishim kerak. Buning uchun esa o'zim haqimda emas, uning sha'niga biror bir yoqimli gap aytishim kerak. Keyin o'zimga o'zim savol berdim. Undagi qaysi yaxshi fazilatlarga men tan berib qoyil qolishim mumkin? Bu savolga javob berish ancha qiyin bo'ladi, ayniqsa gap notanish kishilar to'g'risida bo'lsa. Ha, ancha mushkul, ammo mazkur holatda ish birmuncha yengil ko'chdi. Chin yurakdan samimiy hurmat qila boshlaganimni his etdim. U xat jildimni taroziga solib tortayotganida men qoyil qolgan kishi qiyofasiga kirib shunday dedim. Mana shunaqa junli shapka menda ham bo'lsa edi. Koshki edi. Yigit yengilgina hayratga tushib, yuzda kulgi toshdi. Bu hozir shunday bo'lib qoldi. Ilgari boshqacha edi, dedi u kamtarlik bilan. Men esa, garchi ular oldingi husni, tarovatni yo'qotmagan bo'lsa hamki, haliyam nihoyatda ajoyib, dedim. U haddan tashqari minnatdor edi. Biz u bilan yoqimli tarzda suhbatlashdik va nihoyat u "Mening sochlarim ko'pchilikka hozir ham yoqadi", dedi. Bahs bo'ylab shuni aytamanki, bu yigitcha o'sha kuni nonushtaga boryotib, oyog'i ostidagi yerni sezmagan. Garov bog'lab aytamanki, u kechqurun uyiga kelib, bu haqida xotiniga gapirib beradi. Yana shuni aytamanki, u oyniga qarab shunday deya xitob qiladi. Haqiqatdan ham ajoyib sochlarim bor-da. Bir kuni yuqoridagi voqealarni ochiqchasiga ma'ruzada ishlatganimda bir kishi "Siz undan nima istagan edingiz?" deb so'rab qoldi. Men undan nima istagan edim? Agar biz odamlarning xislat fazilatlarini haqqoniy tan ola bilmaydigan va boshqalarga zig'irday quvonch baxsh etolmaydigan shunchalik xudbin bo'lsak, qalblarimiz yovvoyi olma mevalar singari maydalashib ketgan bo'lsa, demak, omadsizlikka yuz tuban giriftor bo'lgan hisoblanamiz. Ha, men bu yechidan nimadir kutgan edim. Men bebaho nimanidir kutgan edim va bunga muyassar bo'ldim. Men uning uchun nimadir qilgan, evaziga men uchun u nimadir qila olmaydigan bir ahvolda ekanligini anglagan edim. Bu voqealar o'tmishga singib ketsa ham, mazkur tushuncha ongimiz, xotiramizda ancha vaqt saqlanib qoladi. Insoniyat huquq-atvorida muhim bir qonun bor. Agar bu qonunga rioya qilsak, hech qachon yomon ahvolga tushmaymiz. Bu qonunga to'liq amal qiladigan bo'lsak, son-sanoqsiz do'stlarga va bitmas-tuganmas baxtga sazovor bo'lamiz. Bordi-yu unga amal qilmaydigan bo'lsak, u bizga juda ko'p ko'ngilxiraliklar va noxushliklar olib keladi. Bu qonunning mazmuni shunday. Hamsuhbatlaringizni doimo qadr-qiymatini his etishga ishontirib boring. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, professor Jon Dewey inson tabiatiga xos bo'lgan chuqur intilishlardan biri uning e'tiborli bo'lishiga nisbatan bo'lgan sa'y-harakatidir, desa, professor William James aytishiga qaraganda, odamlarning asosiy xususiyatlaridan biri qadr-qiymatiga yarasha baholanishi uchun intilishidir. Aynan ana shu holat uni hayvonot dunyosidan ajratib turadi. Ana shu narsa taraqqiyotning asosida yotadi. Insonlar o'rtasidagi munosabatlar xususida faylasuflar ming yillar davomida fikr yuritganlar. Ana shu muhokamalardan so'ng
Faqat bitta qoida yarq etib ko'zga tashlanadi. Lekin u yangilik emas. U xuddi ko'hna tarix kabi qadimiydir. Zardosht uni olovga sig'inuvchilarga Eronda 3000 yil muqaddam ishontirishga uringan edi. Konfutsiy uni Xitoyda 2400 yil muqaddam targ'ib qilgan. Daosizm asoschisi Lao Tzu uni Han vodiysida o'zining salaflariga vasiyat qilib qoldirgan. Iso payg'ambar tug'ilishidan 500 yil muqaddam muqaddas Gang daryosi bo'ylarida Budda uni tashviqot qilgan. Hinduizmning muqaddas kitoblari bu qoidani shunga qadar 1000 yil avval targ'ib qilgan. U bitta muhim fikrni o'z ichiga jamlab oladi va shunday deb ataladi. Odamlar sizga qay tarzda muomala qilishlarini istasangiz, siz ham odamlarga xuddi shunday muomala qiling. Siz kimlar bilan muloqotga kirishsangiz, ular tomonidan ma'qullanishni istaysiz. O'z qadr-qiymatingizni ular tomonidan munosib tarzda baholanishni xohlaysiz. O'zingizning kichkina bo'lsa-da, o'z dunyoingizda muhim ahamiyatga ega bo'lishingizni anglashni istaysiz. Siz yuzaki hamda samimiyatdan xoli bo'lgan hamdu sanolarni aslo yoqtirmaysiz. Ammo qadringizni chin dildan, haqiqiy baholashlarni xohlaysiz. Charles Schwab ta'kidlab aytganidek, sizning do'stlaringiz baholashda haqqoniy va maqtovda sahiy bo'lishlarini xohlaysiz. Biz barchamiz ana shunday bo'lishni istaymiz. Shuning uchun bu oltin qoidaga amal qilib, o'zgalardan nimani olishni istasak, ularga ham ana shuni bermog'imizni bilishimiz kerak. Qanday qilib, qachon, qayerda? Javobi bitta. Har doim hamma joyda. Mana sizga bir misol keltiraylik. Radio City xodimlaridan Henry Swain xonasining raqamini aytib berishni ma'lumotlar berish xizmati xodimidan iltimos qilib so'radim. Bashang kiyingan va ma'lumotlar berib turishdan g'ururlangan xodimdek, u aniq va burro qilib Henry Swain 18-chi qavat 1816-chi xona dedi. Men lift tomon yurib ketayotgan edim, ammo to'xtadim va ortga qaytib, mening savolimga ajoyib tarzda javob qaytarganingiz uchun sizga minnatdorchilikni bildirmoqchiman. Javoblaringiz aniq va lo'nda bo'ldi. Siz xuddi artistlardek javob qaytardingiz. Bu esa hamisha ro'y beravermaydi. U qanoat hosil qilganidan yal-yal yashnab ketdi va nega pauza qilganlargacha batafsil tushuntirib berdi. Mening bir necha so'zim uning bo'yinbog'ini to'g'rilab olishga majbur etdi. 18-chi qavatga ko'tarilganimdan so'ng odamlarga berilgan baxtga bugun kunduzi ozgina qo'shimcha qilganligimni ilg'iganday bo'ldim. Atrofingizdagi odamlarni bilish falsafasini tan olishlarini anglash uchun sizning Fransiya elchisi bo'lishingiz yoki bug'uchilar klubi qo'mitasi raisi bo'lish, shu asosda ish yuritishingizni kutishingizning aslo hojati yo'q. Bu qoidalar yordamida siz deyarli har kuni ajoyib va g'aroyib yutuqlarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Masalan, ofitsiant sizga kartoshkali bo'tqa olib keldi. Ammo siz unga qovurilganini buyurgan edingiz. Shunda, bezovta qilganim uchun uzr. Menga qovurilgan kartoshka ma'qul edi, deb ko'ring. U hech qisi yo'q, deb almashtirib beradi. Chunki siz unga nisbatan hurmat ma'nosida gapirdingiz. Hurmat ma'nosini bildirgan so'zlar bezovta qilganim uchun uzr, marhamat qilib, agar e'tiroz bildirmasangiz, sizdan juda minnatdorman, baraka topkur, xudo xayringizni bersin kabilar kundalik hayotimizni bezaydi hamda yaxshi tarbiya olganlik natijasi sifatida yangraydi. Boshqa bir misolni olib ko'raylik. Siz Hol Keynning Nasroniy sudya Men orolidan kelgan odam nomli romanlarini o'qiganmisiz? Uning asarlarini behisob millionlab kishilar o'qigan. Hol Keyn temirchi ustaning bolasi edi. Hayotda bor yo'g'i maktabda 8 yil o'qigan, lekin dunyoning eng boy adiblaridan
rahbari sifatida vafot etdi. Uning hayot tarixi quyidagicha. Xol Keyn sonnet va balladalarni yaxshi ko'rar, Dante Gabriella Rostetning she'rlarini mirqib o'qirdi. U hatto Rossetti asarlarining badiiy qiymati to'g'risida yaxshigina maqola ham yozib chiqdi va bir nusxasini shoirning o'ziga ham yubordi. Shoir esa bundan minnatdor bo'ldi. Mening qobiliyatimni yuqori baholagan bu kishi juda chuqur bilimga ega bo'lish kerak deb mulohaza yuritgan bo'lsa, ehtimoldan xoli emas. Shu sababli u temirchining o'g'lini Londonga taklif qilib, o'ziga kotib bo'lib ishlashga taklif qildi. Bu taklif Xol Keynning hayotidagi burilish nuqtasi edi. U o'z vazifasini bajarish jarayonida o'sha davrning yetuk adabiyot namoyandalari bilan uchrashishga muyassar bo'ldi. Ularning maslahatlari hamda rag'batlantirishlaridan boshi ko'kka yetgan holda u osmon va falakka yo'l olgan edi go'yo. Uning Men orolidagi Gribe saroyida joylashgan uyi butun yer sharidan kelayotgan sayyohlar uchun ziyorat joyiga aylanib qolgan. Qoldirgan bisoti, mol dunyosi esa 2 million dollarni tashkil etgan edi. Kim biladi, ehtimol mashhur kishining asari to'g'risida maqola yozilmaganida keyin bu yorug' dunyodan kambag'alligicha ko'z yumib ketarmidi? Haqiqiy chin yurakdan berilgan bahoning kishini hayratga soladigan kuchi ana shunda bo'lsa kerak. Rossetti o'zining qadrini juda yaxshi bilgan kishi edi. Buning hech ajablanadigan joyi yo'q. Deyarli har bir kishi o'zini ahamiyatli, qadr qimmati baland kishi deb hisoblaydi. Vaholanki, har bir millatda ham ana shu hol mavjud. Siz o'zingizni yaponlardan baland turaman deb hisoblaysizmi? Yaponlarning fikricha esa, ular bizdan ancha yuqori turishadi. Har bir millat o'zga millatdan o'zini yuqori hisoblashi bu tabiiy hol. Bu vatanparvarlik. Emerson aytgan gapni yoddan chiqarmang. Har bir odam qaysidir ma'noda mendan yuqori turadi va men shu ma'noda undan ko'p narsani o'rganishim kerak degan edi u. Dale Carnegie odamlarda qisqa fursatda rag'bat uyg'otish to'g'risida.